Unicorn'un üçüncü fazası da biz 6'ta mutaxassislik bo'yicha 8'ta guruh açışını rejalashtirganmiz. Yani bu üçüncü fazada biz belgilengen kvotalar asosida okuvchilarni yani talabalarını kabul qilamiz. Bu mutaxassislar qaysilari? Aynen backend yo'nalishi bo'yicha 4'ta mutaxassislik, frontend yo'nalishi bo'yicha 1'ta mutaxassislik hamda mobile yo'nalishida 1'ta mutaxassislik bo'yicha biz kabul jarayonlarini amalga oshiramiz. Backend bo'yicha qaysi yo'nalishlar? Backend bo'yicha .NET backend development mutaxassisligi, ya'ni C# dasturlash tiliga asoslangan .NET backend development mutaxassisligi bo'yicha bitta guruh rejalashtirganmiz. Shuningdek, Java backend development mutaxassisligi bo'yicha 3'ta guruh, shuningdek Python dasturlash tiliga asoslangan Python backend development yo'nalishi bo'yicha 1'ta guruh hamda JavaScript dasturlash tiliga asoslangan Node.js backend development mutaxassisligi bo'yicha ham 1'ta guruh kvota uchun ajratilgan. Ya'ni 1'ta guruh deganimizda biz odatda har 1'ta guruh uchun 24'tadan talaba qabul qilamiz. Maksimal 24'ta talabani qabul qilishimiz mumkin bo'ladi. Endi frontend mutaxassisligi, ya'ni frontend React.js mutaxassisligi bo'yicha 1'ta guruh rejalashtirganmiz hamda mobile yo'nalishida Dart dasturlash tiliga asoslangan Flutter development mutaxassisligi bo'yicha ham 1'ta guruhni qabul qilishni rejalashtirganmiz. Demak, biz 6'ta yo'nalish bo'yicha 8'ta guruh qabul qiladigan bo'lsak, har 1'ta guruhda 24'tadan talaba bo'ladigan bo'lsa, umumiy holatda 192'ta talabani asosiy kurslarimizda, ya'ni mutaxassislik kurslarimizda o'qitishimiz mumkin bo'ladi. Endi mutaxassislik kurslarida o'qishdan oldin talabalar foundation kursini muvaffaqiyatli yakunlagan bo'lishi kerak. Ayni paytda bizda foundation kursini muvaffaqiyatli yakunlashning umumiy o'rtacha statistikasi bir 60% hisobida deb qaraydigan bo'lsak, endi foundation kurslariga biz 360 ta talabani qabul qilamiz. O'sha 360 ta talabadan, demak, 192 tasinigina asosiy kurslarda o'qitishimiz mumkin bo'ladi. Kvotada belgilangan o'rinlar sonidan talablar soni oshib ketadigan bo'lsa, qaysidir yo'nalish bo'yicha yoki qaysidir mutaxassislik bo'yicha, demak, aynan ushbu mutaxassislikka talabgorlar orasidan eng yuqori natija ko'rsatganlarini aynan shu mutaxassisliklar bo'yicha qabul qilamiz. Qolganlarni esa agar o'zlari xohlaydigan bo'lsa va olgan natijalari, ko'rsatgan natijalari yaxshi bo'ladigan bo'lsa, boshqa yo'nalishlarga yo'naltirishimiz mumkin. Yoki mabodo talablar yana bitta guruh ochishga yetadigan bo'lsa va bizdagi resurslar, ya'ni mentorlar, xonalar yetarli bo'ladigan bo'lsa, ushbu yo'nalish bo'yicha yana bitta guruh ochish imkoniyatini ham ko'rib chiqishimiz mumkin bo'ladi. Foundation sertifikatiga ega bo'lgan talabalar, ya'ni ular odatiy kurslarda foundation kursini muvaffaqiyatli yakunlagan yoki bo'lmasa maxsus sinovlar orqali yaxshi natijalarni ko'rsatib, foundation sertifikatiga ega bo'lgan talabalar ham bu fazada ishtirok etishi mumkin, faqat ular yana bir marta foundation kursini o'qishiga to'g'ri keladi. Ya'ni foundation kursini to'lov qilmasdan, ya'ni PDP Academy hisobidan qaytadan yana bir marta o'qishiga to'g'ri keladi. Sababi ular yoki maxsus sinov orqali sertifikat olishgan yoki odatiy foundation kurslarda o'qib sertifikatni olishgan. Bizadagi Unicorn loyihasi doirasidagi kurslarimiz aynan bootcamp shaklida bo'lganligi sababli, ya'ni kuniga 4 soatdan haftada 5 kun darslar bo'lganligi sababli aynan mana shu formatga moslashish uchun ham talabalar qaytadan o'qib chiqishga to'g'ri keladi. Faqat bunda to'lov amalga oshirmasdan, ya'ni PDP Academy hisobidan o'qishadi. O'zi aslida foundation kursini biz sinov oyi deb belgilab aytamiz yoki bo'lmasa shunaqa sinov oyi deb nomlaganmiz. Sababi bu foundation kursida
ikki tomonlama, ya'ni PDP Akademiya talabalarini sinab ko'radi, talabalar esa PDP Akademiyani sinab ko'rishadi. Ya'ni bir-birini sinab ko'rishganligi sababli ham sinov oyi deganmiz. Ya'ni talabalar aynan mana shu formatda o'qiy oladimi, yo'qmi degan savolga ham javob olish kerak bo'ladi. Shu sababdan ham sertifikati bor bo'lgan talabalar, ya'ni odatiy kurslarda o'qigan yoki bo'lmasa maxsus sinov topshirgan, topshirish orqali sertifikatga ega bo'lgan talabalar Foundation Bootcamp kursida albatta o'qishlariga to'g'ri keladi. Hammamizga ma'lumki, Unicorn loyihasiga biz yosh jihatidan chegara qo'yganmiz. Ya'ni quyi yoshning quyi chegarasi 18 yosh, yuqori chegarasi esa 28 yoshda belgilangan. Nima uchun 18 yosh? Chunki bu darslar jarayonida beriladigan bilimlarni egallash uchun qaysidir ma'noda hayotiy tajribalar ham muhim rol o'ynaydi. Muhim rol tutadi. Hamda bundan tashqari ishga joylashib ketish uchun ham maktabni tugatgan bo'lish kerak. Yana bitta omillardan biri, agar biz 13-14 yosh bolalarni ham bu mutaxassislik bo'yicha qabul qiladigan bo'lsak, ya'ni bu loyiha doirasida ularni 4 soat fiziologik jihatdan ham bitta joyda o'tirishi noto'g'ri bo'ladi. Mana shunaqangi ayrim parametrlarni hisobiga biz yosh chegarasini 18 yoshda belgilaganmiz. Bunda agar talabgor hujjat topshirgan payti yoki o'qishni boshlagan payti 17 yosh bo'lib turib, o'qishni tugatayotgan payti 18 yoshga to'ladigan bo'lsa ham biz qabul qilishimiz mumkin. Nima uchun yuqori chegara 28 yosh deyilgan? Sababi 28 yoshdan keyin talabgorlarda, ya'ni umuman insonlarda oila yoki boshqa bir faktorlar bo'ladiki, talaba fokusini to'laqonli o'qishga qarata olmay qolishi mumkin. Oilani boqish kerak, boshqa qilish kerak va kazo-kazoligi fokus bo'linib ketadi. O'qishga kamroq vaqt ajratadi, kamroq fokus qaratishi mumkinligi sababdan ham aynan 28 yoshni chegara sifatida belgilaganmiz.